Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Havoxon opajon bilan bog'landimmi? Ha, ha. Tanjoningiz sog'mi? Sog' salomatmisiz? Xayrli kunlar bo'lsin opajon. Bugungi shodiyona, shukrona kunlaringiz. Yaratgan Allohimga ne'mat, payg'ambarimizga ummat bo'lgan 66 yosh bahoringiz muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Tashakkur. Ilohim hech qachon yuzingizdan kulgu, labingizdan tabassum tark etmasin. Yuz yoshlarni ko'rib yuring. Rahmat. Rahmat. Tashakkur. Qalbingiz hayotbaxsh gullarga to'lsin. Umr yo'llaringiz nurlarga to'lsin. Sizni tark etmasin mudom baxt, omad. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Ayni daqiqalarda siz bilan tabriklar o'z loyihasi. Kamina boshlovchingiz Dinaraxon, yaqinlaringizdan juda chiroyli dil izhorlari, tabriknomalar kelgan opajon. Aynan qaysi yaqin insoningiz yo'llagan bo'lishlari mumkin? Bir taxmin qilib ko'ringchi. Bilmadim. Sirli insonlar kim bo'lishlari mumkin? Kelinlarimmi, qizimmi? Bilmasam. Albatta, albatta, albatta. Aynan kimlardan ko'proq kutasiz? Aytganlaringiz orasida to'g'ri variantlar bor. To'g'ri variant. Rahmat. Rahmat. Rahmat, rahmat. Ha, bu yoqda ham tabriklashyapti-da. Bilmadim. Aytgan variantlarimdan qizim bo'lsa kerak. Qizalog'ingiz qo'shilib qolganlar albatta tabrigimizga. Bu sizning mehriboningiz, beg'uboringiz, xizmatlaringizda shay turadigan kelinjoningiz Diyor opajonim yo'llagan tabriknomalar, dil izhorlari albatta. Ha, rahmat. Rahmat. Tashakkur, tashakkur. Albatta bu tabrikka Xon onajoningiz, Toshxon buvijonimiz, umr yo'ldoshingiz Mirkamol akajon, qizingiz Sayyora opajonim, o'g'illaringiz Odil aka, Mirolim akalar hamda singillaringiz Aziza opa, Yulduz opalar, ukalaringiz Asqar aka, Alisher aka, xudajoningiz Saidaxon opajonim va barcha nevaralaringiz qo'shilib qolishganlar opajon. Rahmat. Rahmat. Tashakkur. Ozgina qimmatli vaqtingizni olsamda, keliningiz yo'llagan dil izhorlarini o'qib eshittirsam. Aha. Assalomu alaykum mening mehribonim, qadrli oyijonim. Bugungi baxtli kun sizning tug'ilgan kuningiz. Muborak bo'lsin. Menga ikkinchi ona bo'lganingiz, har doim mehr berganingiz uchun sizga cheksiz tashakkur aytaman. Sizning duolaringiz, ibratli gaplaringiz, har bir yumshoq ko'zingiz bizga baraka va tinchlik olib keladi. Yillar o'tsa-da mehringiz, sabringiz va oqilona maslahatlaringiz hech qachon qadrsiz qolmaydi. Alloh umringizni fayzli qilsin. Tashakkur. Sog' salomat, baxtiyor farzandlaringiz davrasida ko'p yashang va barcha farzandlaringiz bilan umra hajlarga borishlik nasib qilsin ilohim. Men uchun har doim ardoqli va qadrli bo'lib qolasiz. Tug'ilgan kuningiz bilan oyijon, hurmat bilan kelinjoningizdan tabriknoma. Shunday deya ajoyib tabriknomasiga yakun yasabdilar keliningiz. Ulardan she'riynomalar ham kelgan opajon, ruxsatingiz bilan uni ham o'qib eshittirsam. Xo'p. Tashakkur. Birovning eshigini ochgan ayolsiz. O'zimas kelinga sep qilib avval men uchun eslasam shirin xayolsiz. Boru budini sarflab to'yga, uyimning bekasi degan o'zingiz. Xato qilsam ba'zan cho'mibla o'yga, ko'p yumib ketgansiz ona ko'zingiz. Ha, ona derman, qaynonam emas. Sizlar bilan axir o'tmoqda umrim, kelinman lekin paymonam to'lmas. O'g'lini bergan gavharu durum, bolasining bolasiga shodlanar chunon, birovga demagan meni hech yomon. Ulgiray olmoqqa duoyingizni men ham bo'larman sizdek oyijon. Shunday deya ajoyib she'riynomalariga ham yakun yasabdilar Diyor opajonim. Ularga dil izhorlaringiz, tilaklaringiz bo'lsa yo'llashingiz mumkin. Opajon, ayni daqiqalarda siz bilan suhbatimiz esdalik maqsadiga yozib olinmoqda. Ha, rahmat bolalarim hammasi qo'shgani bilan qo'sha qarasin, bolalarimning rohatini ko'rsin. Kelinlarim ham umri uzoq bo'lsin, tan joni sog' bo'lsin, bolalariga bosh bo'lsin hammaligisi. Sizlarni ham umringlar uzoq bo'lsin. Ilohim aytganingiz kelsin. Bu albatta quvonch ko'z yoshlari hammaga nasib qilsin. Shunaqa kelinlari tabriklar yo'llash. Rahmat. Tashakkur. Rahmat. Sog' bo'linglar. Tashakkur. Rahmat. Rahmat. Qimmatli Sizlarni ham umringlar vaqtingizni uzoq bo'lsin. Ajratganingiz uchun tashakkur. Kattakon rahmat, opajon. Sog' bo'ling, Rahmat. salomat bo'ling. Doimo mana shunaqa Rahmat. Mehribon farzandlar ardog'ida, kelinlar ardog'ida bo'lib yuring. Allohga omonatsiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Tug'ilgan kuningizni chiroyli o'tkazib oling. Rahmat, rahmat, sog' bo'ling. Tashakkur. Sog' bo'ling. Sizlarni ham Tashakkur. Ishinglarga omad bersin, yaxshi yaxshi yuringlar. Ilohim, Taninglar ishganingiz sog', umringlar kelsin. uzoq Rahmat. bo'lsin. Rahmat.